Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli kanalimiz a'zolari, obunachilarimiz, hammaga xayrli kun. Xudo xolasa bugun bir video tayyorladik. Xudo xolasa mana travertinlarimizni yakunlagandan keyin hozir mana so'tirlarimizni rama qilib, demak, ramalarimizni hozir kesish jarayonlarini, demonstratsiya qilib o'sha tekshirish jarayonlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha albatta imkon qadar foydali maslahatlar, foydali ishlar bo'ladi deb o'ylaymiz. Xudo xolasa hozir mana so'tirimiz uchun demak barcha to'rlagan joylarini chirib tashlagandan keyin so'tirimizga mana simlarni tortib chiqildi. Xudo xolasa mana tugalarimiz hozir uni chiqarib razyadan boshlashamiz. Xudo xolasa bu tomondan tugalarimiz mana kesib pastkalarini, ya'ni silliqlab ichki atroflarini tekislashlarini olib borishyapti. Ularni ham o'sha ozgina ozgina qilib iloji boricha qo'ldan kelgancha ko'rsatamiz inshaalloh. Qo'l qarang, urashdi mana. Dubl duoz xoqi, bunga simni urab, qorti mana bu yoqqa.
Çünkü lanını bana özetek izlet.